Hozirgi kunda aynan mana shu ko'rib turgan mahsulotingiz, ya'ni Momordika arab anorini 4 yildan buyon o'zimizda tomorqamizda yetishtirib, undan bir qancha ilmiy izlanishni olib borib, dori vositalari ishlab chiqarish faoliyatini yo'lga qo'yganmiz. Jumladan, sizlarga birinchi taqdim qiladigan dorimiz balans dorisi hisoblanadi. Balans bu oshqozon muammolarida, qandli diabetda hamda immunitetni ko'tarib beruvchi vosita hisoblanadi. Undan keyingi bizda tabiiy dori mahsulotimiz bronxo tabiiy dorisi hisoblanadi. Bronxo tabiiy dorisi hozirgi kunda ko'plab insonlarda uchrayotuvchi tomoq og'rig'i kasalliklarida, bronx yo'llari shamollashi hamda pnevmoniya kasalliklarini oldini olishda ishlatiladigan tabiiy dori vositasi hisoblanadi. Ushbu ikkita dori mahsulotlarimiz tarkibi asosan 70% dan ko'proq mana shu meva mahsulotlaridan olinadi. Qo'shimcha ingrediyentlar hammasi tabiiy hisoblanadi. Bu mevadan olinadigan tabiiy dorilar yoki bo'lmasam ampula shaklidagi dorilar bor, yo'q emas. Faqatgina bular Rossiya, Turkiya hamda Vyetnam davlatlarida qilingan. O'zbekiston sharoitida esa bu ilk, ya'ni hali qilinmagan deb bemalol ayta olaman va bu bizning birinchi ishimiz ham bo'lib kelmoqda. Agarda kimda kim mana shu aynan o'simlikda yetishtirib yoki bo'lmasa mana shu o'simlik orqali dori vositalar ishlab chiqarmoqchi bo'lsa, bizda eshiklarimiz siz uchun ochiq.